30'dan beri orada. İkinci, üçüncü karıya 70 liradan cevap veririz. 70 litre birer. İkinci, üçüncü karıya. Şuna tasviyanlar ki yanıyordu. Dokümeti var. Hamasız dokümetlerini mallı ula. Şuna tasviyanlar ki yanıyordu. Dokümeti var. Hamasız dokümetlerini mallı ula. Bana hürmetten hoş geldin. Şunu da diş yaptı. Bunlar gelip eğitilgen de uşağından kentirilirken peyde. Şuna kadar tavsiye kılın gene. Şu birinci 30 litre. 40 litre sekin aşıp 70 litre geçe. Bir ay diş yap. Hemen assalamu aleyküm dostlar. Sizler bana ben Cemal'la açılıp. Hürmetten hoş geldin. Bu firmaya cüdeyim kubki gelmez. Yine kildik. Bugün hürmetten hoş geldin. Yeni parti ekipti. Mal milyar degen. Yeni parodayken. Simental mi lan ne miydi bu ki? Simentalda kichikroq sorti. Ha? Kichikroq. Ha, simentaldan da kuchli. Simentaldan da kuchli ekan. Hop, 2 ta keldimi, nechta keldi? Bor, bor, ko'p bundan. Bundan bor, xolasa to'y beraverasan. Hozir bu videoni agar yangi ko'ruvchilar bo'lsa, bu hozir Toshkent viloyati Qibray tumanidagi Shora Choro mol bozorining yonida. Bilmaganlar uchun aytib qo'yapmiz. Bilganlarga gap so'z yo'q, ko'p ko'rgansizlar bu firmani. Yangi paroda keldi dedi, shunga keldim. 20 milyon so'mdan 35 milyon so'mgacha baho etilayotgan mollarimizga hozir ko'rsatib o'tib ketaman. O'sha 20 millionligi ham bor ekan, 35 millionligi ham bor ekan, har xil. Tepasida turib, bahosini kelishib, ma'qul kelganini olib ketasiz. Suti qancha bo'lsa, o'shanga qarab bahosini aytadi. Bu yerga kelganda, hurmatli tomoshabinlar, mabodo qaysi qanaqa molni olmoqchi bo'lsangiz, 2-3 kun sinab ko'rib, sutini sog'ib, boshqa qilib, sog'ligini sinab, yedishini, boshqasini ko'rib, olishingizni tavsiya qilaman. Qayerdan mol olsangiz ham, boshqa firmadan olasizmi yoki bu firmadan kelib olasizmi? Avvalo molni sog'ligini sinab ko'rib olinglar va sutini o'sha kuni, o'sha 1 kun sog'asiz, 2 kun sog'asiz, 3 kun sog'asiz. Ana undan keyin o'sha mol o'sha aytgan sutni beradigan bo'lsa, olib ketishlaring mumkin, hurmatli tomoshabinlar. Maslahatimga quloq solinglar. Egizaklardan olamiz aka, bo'ldi. Nima sharoitda boqyapti, nima narsalar beryapti, nima qilsa o'sha sutni beryapti. O'sha narsani sizlar davom etishlaring uchun. Mana hurmatli tomoshabinlar, bu yer mana taglarini ham ko'rsatib qo'yibman. G'ishtdan bo'lgan, quruq, toza joylarda boqib kelinadigan mollar. Molimiz istomporada hali turibdi. Mana u ham o'sha yetuk bo'g'ozdi, ko'rsatib o'tganmiz bularni. Bu yerda mana sekin ko'rsatib o'tib ketay, shu 20 milyondan 35 milyongacha dedingiz-a, shunaqami? Mana. Kelishilgan narxda tepasida turib bahosini aytilaveradi. Mana, mana shu yerdan boshlay, o'zlaring baho beraverasizlar. 20 millionlik mol qaysi, 35 millionlik mol qaysi? O'zlaring sekin kichik bo'laverasizlar, hurmatli tomoshabinlar. Mana. U 20 milliondan 35 milliongacha so'ralayotgan narxi. So'raladigan narxi deyilyapti, bo'ldi. Sekin ko'rsatib o'tib ketaman mana. Ma'qul kelsa, hurmatli tomoshabinlar, kelinglar mana boshqa firmaga borib ko'ringlar va bu firmani ham bir ko'ringlar. Qaysi qayerda qanaqa yangi mol arzon bo'layotgan bo'lsa, pajalasa o'sha xohlagan joyingizni olishingiz mumkin. Bular yangilari keldi mana. Yangilari, bular bo'g'ozmi aka? Bo'g'oz. Qanchada tug'adi bular? 20 kunlik bor. 20 kunlik atrofida bor tug'adi, xudo xolasa. Bu anaqa nemisida mana o'tayotgan. O'ta yirik narsa ko'rib turganlaringdek. Sementaldan ham yirik bo'lib ketadi bular. Bular yangi kelgan sementallar ekan, yaqinda tug'adi. Nechtadan tuqqan bular oldin? Bular ikkinchi qorin. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Buni o'zi ham ikkinchi qoringa bo'g'oz, ha? Juda boshqachasi, juda zo'ridan. Suti nechta bo'ladi bularda aka? 25 litrdan 40 litrgacha beradi. 25 litrdan 40 litrgacha beraveradi. Hozirgi kunda hurmatli tomoshabinlar, shu 4,5 ming so'm atrofida bo'lyapti. Yedishtilari zo'r mollarda, tuzlarda yalab, toza pokiza joylarda bular sharoitda katta bo'lyapti mana, boqilyapti. Voshi boshqachasida mana. Gap yo'q mollarimizga. Bu mana anaqayda nemis mollar ha bu. Mana nemis mol mana. Mana shu mol ham kamida 30 litr sut bersa kerak. Черный пёстра mollari ha mana ikkalasi. Ikkalasi черный пёстра mana. Bularning suti ko'p ha? Nechta berardi aka? 30 ta beraveradi. Mo ikkita tuqqan shekilda bular ha turishidan. Ha, ikkovi ham birinchi qorin ha? Ikkovi ham birinchi qorin. Doktor akamiz ham bor bu yerda firmada, asobiy shu yerda
mollarga qarab qo'ldorlar qilib yuradi akamiz. Hammasi siz qarayapsiz, to'g'rimi? Sementallarga ukoldorlar qilib turasa shunaqami? Maslahatingizdan berasizmi? Kerak narsani qilish kerak, ha? O'zini vaqtida. Mavlar hurmatli tomoshabinlar, ikkita man milliard degan paroda o'sha sementaldan ozgina yuqori turar ekan, Fransiyadan kelgan ekan mollar. Sementaldan boshqa chiroq ekan bular. Man milliard deyapti, sementaldan ozgina balandroq turadi, 504 deyapti, Fransiyadan keltirilgan ekan mollarimiz. Bu man milliardlar nechta tuqqan ekan oldin? Bo'g'oz, ha? Birinchi qoringa bo'g'oz. Suti nechta bo'ladi bular? Telefonda gaplashyapti. Telefonda gaplashyapsin, maslahatini qilamiz buni. Mana molimiz, bunisi ham bo'g'oz bo'lsa kerak. Hozirda savdomi, savdo emasmi, menga qorong'iroq. Sen anaqa galishding. Menimcha ya bu buni bolasi ekan, hurmatli tomoshabinlar. Bu semental parodan bolasi bilan bu ham sotuvda. Mana orqalaridan ko'rsatib, yaxshilab ertamatdan savolib olgan mollar bo'lsa kerak. Sifatli mollar, marhamat, mana kelib ko'rishingiz mumkin. Olishingiz mumkin. Bu yerda mana bolachalari. Mana egizak bolalar. Mana ikkalasi egizak bolalar, ha, sementaldagi. Onami yenasi? Yo'q, nado dedi. Narada yenasi? Ha? Egizchi sementallar mana. Xo'p. Egizchi sementallar ham bor. Agar egiz semental olaman desangiz, sementallar bor. Shved paroda sigirlarim. Bu birinchi qoringa bo'g'oz, ha? Bir ko'rsatgandim, yana ko'rsatib qo'y, hurmatli tomoshabinlar, mana. Voshi boshqachasida. O'tgan safar u ko'chada ko'rsatgandik, vobshe film. Bu yirtildi, 20 kunda tug'adi, xudo xolasi. Xudo xolasi 20 kunda tug'adi. Birinchi qoringa bo'g'oz. Suti nechta bo'ladi? Endi bersa kerak, xudo xolasi 25 tadan tepa. 25 tadan tepada beraveradi, xudo xolasi. Yirik sementallardan, hurmatli tomoshabinlar, birinchi qoringa bo'g'oz sementalni mana ko'rib turibsizlar. Agar uyingizda bo'lsa bir havas boqasizda, xudo xolasi, agar kimga nasib qilsa mana kelib olishingiz mumkin. O'zimizni mollardan ancha irik, juda ham irik. Voshi boshqacha, birinchi qoringa bo'g'oz. Shvetlarimiz bor, mana bular ham nechinchi qoringa bo'g'oz? Ikkinchi qoringa bo'g'oz, 8 oydan o'tgan. 8 oydan o'tgan ikkinchi qoringa shvet paroda bo'g'oz sigirlar mana. Sutlari ko'p, ha, bularda ham aka? Sut ko'p. Suti ko'p mana. Egizchini onasi qaysi aka? Mana. Bir ko'rsatib qo'yaylik. Qaysi biri aka? Manomi? Mana shu ekan mana, hurmatli tomoshabinlar, egiz tuqqan ekan bu. Bolalarni ko'rsatib o'tdik. Egiz olaman degan aka-ukalarimizga mana egizchi semental paroda sigir emas. Nechta tuqqan bu oldin? Birinchi qoringa. Birinchi qoringa tuqqan ekan. Ikkita tuqqan. Bolalari xunajimmi? Bitta erkak, bitta o'g'il. Bitta erkak, bitta xunajim. Bolasi ham egiz beraveradi. Bolasi ham egiz beraveradi. Bu yerda nemislar bor. Mana kelishdingmi? Bu nemis, ha? Nechta sut beryapti aka mana shular? 40 litrdan sut beraveradi. Nechtaga berasiz? Mabodo olib ketaman sizni. 40 taga beraveraman. 40 taga beraverasiz. 2-3 kun sog'ib sinab ko'rish mumkin. Kelib 2-3 kun sog'ib ko'rishingiz mumkin, hurmatli tomoshabinlar. Mana o'z egalari shunday deyshyapti. Kelib 2 kun sog'ib, haqiqatan o'sha sutni bersa, haqiqatan o'sha sutni beradi. Ishonmaganlar uchun aytilyapti. Mana sog'ligini ham sinab ko'rishlar mumkin. 1 hafta 10 kungacha. Sementallar mana, bular bo'g'ozmi? Sog'an. Bolalasi bilan sotiladi bular ham. Nechtadan tuqqan bular aka? Ikkinchi qoringa tuqqan. Bunisi ham bor mana. Bu ham ikkinchi qoring, ha? Nechta sut beryapti bular aka? 40 litr beryapti. 40 litrdan sut berar ekan mana, hurmatli tomoshabinlar. Semental paroda sigirlari. Bu galishdagi, ha? Nemis bu. Nemis ekan bu. Bu akamiz mana o'zimizni akaxonlardan. Charchamayapsizmi? Ha, xudo xolasi. Qanday taassurotlar aka? Yaxshi, rahmat. Bo'ladi. Chorvoshqozlarga nima deb qolasiz? Omadini bersin, ha, hammani. Moli ko'p bo'lsin, hammani. O'zingizlarning barakasini bersin. Barakasini bersin. Charchamang aka. Charchamang. Sizdek ko'ni pokiza insonlar ko'p bo'lsin aka. Shunday bo'lsin, ha. Birovga yomonligingiz yo'q, birov bilan ishingiz yo'q. To'g'rimi? To'g'ri. Fotosh kerak bo'lganiga reklama qilmasadam. Ya. Hammaga omad tilab qolamiz, aka, to'g'rimi? Chorvoshqozlarining omadini bersin, Alloh barakasini bersin, uyi molga to'lib yuraversin, ha?
xuddi mana shunday firmasi bo'lsin. Havas qilganlarga akamizni tilaklariga men ham qo'shilaman, hurmatli tomoshabinlar. Hammamizda shunday firmalar ko'p bo'lsin. Omadimizni bersin. Yaxshi niyat qilsak, Xudoim to'la niyatimizga yetkazaveradi. Shvetlarni orqasidan ko'rsatib o'tib ketasizlarga, agar mabodo shvet parolaga qiziqqanlardan bo'lsa, kelib savdo qilishingiz mumkin. Bu yerda narigi firmalarga o'xshab savdosini qila olmaymiz, chunki bu yerda prinsip boshqacha, boshqa joydagi boshqacha bo'ladi. Shuning uchun o'shanga qarab biz ishni to'ramiz, hurmatli tomoshabinlar. Bu yerda mana shvetlarni ko'rsatib qo'yapman sizlarga. Bular bug'osi ikkinchi qoringa deyshtdi. Lekin mana bunga men ishqvozman, agar pulim bo'lganda o'zim olib qo'yardim, to'g'risi. Birinchi qoringa shuncha go'vda, shuncha nima. Ko'pchilikda uyida semental ko'p bo'lishi mumkin. Endi oldin boqib yurganlar, uyida shu boqib kelayotganlar, ularga oddiy tuyulishi mumkin endi. Bundan ham yiriklari bor. Uyda boqib kelayotganlarni uyda bundan ham zo'rlari bo'lishi mumkin. Lekin biz uyda bunaqa mollar yo'q bo'lganligi uchun bizga boshqacha tuyulaveradi, to'g'risi. Vashshi boshqacha, ko'z tiymasin, men ko'zim yo'q, ko'zim tiymaydi, xudo xolasa. Hech narsa bo'lmaydi. Mana bolalari ular. Hali egizchini bolalari mana bu yerda yotibdi bular. Ikki o'ptasi novvozcha, bittasi xunajinchi ekan mana. Egiz olaman deganlarsa, egizlari ham bor. Marmilyar degan mollarimiz o chekkada. Yana bir ko'rsatib qo'yaman, bu yangilik bo'ldi. Yangi partiya ekan bular. Egar yo'q. Marmilyardlar nechtadan sut beradi aka? Xudo xolasa birinchi qoniga 30tadan beradi. 30tadan beraveradi. Ikkinchi, uchinchi qoniga 70tadan javob beramiz, xudo xolasa. 70 litr beradi. Ikkinchi, uchinchi qoringa. Birinchi qoringa 30ta beradi, ha? 30ta. Birinchi qoringa 30ta beradi. Ikkinchi qoringa 40tadan oshadi, ha? Ochiladi, borgan sari mol. Bu qanaqa chachish ketgan ekan-a? Nima bilan chachishgan bu aka? Shunaqa tasviyamdan kelgan yo'qda. Dokumenti bor, hammasi dokumentalni molli ular. Ularda tavsiya qilganda shunday aytilganda sizlarga, ha? Ular aytganda shu 70 tagacha beraveradi degan, to'g'rimi? Mana hurmatli tomoshabinlar shunday deyshyapti. Bularga ham aytilganda o'shadan keltirilayotgan paytda shunaqa tavsiya qilingan ekan. Shu birinchi 30 litr, 40 litr, sekin oshib 70 litrgacha sut beradi deyshyapti. Mana men endi sut ek hayotda bermaydi 70 litr demaysizmi? Misol. Bo'ldi 70 litrmi? 70 litr berar ekan deb ko'ramiz. Balki uchinchi qoringa borgan sari ochilib boraveradi. Borgan sari ochilib yemishiga bog'liq. Yemishiga ham bog'liq. Yaxshi boqsa beradi. Xudo xolasa yaxshi bo'lsa beradi. Avvalo xudo. Endi o'sha aqdan aytilgan tavsiya ham bular ham yetkazib qo'yapti va men sizlarga yetkazib qo'yapman mana. 70 litrgacha sut berar ekan 3-chi qorinlarga, hurmatli tomoshabinlar. Yangi paroda, manmilliard degan paroda ekan. Hozir bular 1-chi qoringa bo'g'oz. Bir oy ekoyni qo'yadi. 8 oydan o'tdi bular. Bular 8 oydan o'tdi. Bo'g'ozligiga 1-chi qoringa bo'g'oz. Yirik narsalar, hurmatli tomoshabinlar. Anundan jinday yirik, ana nari ko'rsatgan sementaldan. U semental lekin sifatda turishi boshqacha, bularni sifati jinday boshqacha. Bular xuddi oldin tuqqanga o'xshab boshqacha bo'lib turar ekan, u sementalimiz u boshqacha baribir. Bular ham qolishmaydi go'dasi qismiga, boshqa nimasiga yirik narsalar. Tepadan ham ko'rsatib beray sizlarga bir qiziqqanlardan bo'lsa, agar sizlarda ham bo'lsa shunaqa marmilat degan parodadan kommentariyada qoldirishlaring mumkin, fikr mulohazalaringizni. Ko'rib, aniqdan ko'rsatdi-ya bularga. Mana tepadan ko'rsatadigan bo'lsam, mana. Marmilyard oq bosh, boshlari oq. 70 litrgacha sut berar ekan mana. Sizlarga shunday tavsiya qilishdi-a? Bularga ham shunday tavsiya bo'libdi mana. Yangi paroda marmilyard. 25.000. Hurmatli tomoshabinlar, videoni tugatsagan bo'laveradi. Barcha mana tushirib oldik, narxlarni aytib o'tdik. Yangi tuqqanda 30 litr, keyin sekin oshib, oxiri 70 litrgacha beradigan ma'lumotlar degan yangi paroda keltirilgan, chet eldan keltirilgan dokumentlari bor. Tavsiyasi shunday bo'lgan ekan, shu 70 litrgacha sut beradi deb aytilgan ekan. Shunaqa gaplar, hurmatli tomoshabinlar. Mana videorolikni sekin tugatsagan bo'ladi. Kelaverasizlar, mabodo qiziqqanlardan bo'lsa olgani, boshqa qilgani.
kelib, sutini sog'ib ko'rib, sog'ligini sinab ko'rib, bir hafta 10 kun bu yerda sharoitini ko'rib, shoshilmasdan sekin olib ketishlaringizni tavsiya qilaman, hurmatli tomoshabinlar. Hammaga omad do'stlar, chorva oshpazlariga hamisha biz omad tilab qolamiz. Gazini bosinglar, mollaring ko'p bo'lsin. Alloh barakasini berasin. İşlerine rivoj, charchamanglar.